qilishimiz kerak, Alen. Menimcha bizda faqat bitta yo'l qolgan. Rozelxaymni qutqarish uchun birgalikda harakat qilamiz. Iblislar qiroli millionlab qo'shinni to'plash uchun yillar kutdi. Lekin shunday bo'lsa ham, u Rozelxaymni, Bakus imperiyasini va markaziy qit'ani bir vaqtda egallash uchun yetarli emas. Shuning uchun u avval 3 million qo'shin bilan Rozelxaymga bosim o'tkazishni boshladi. Uning maqsadi barcha elflarni markaziy qit'adan chiqib ketishga majbur qilish. Keyin Rozelxaym qulagach, qolgan qo'shinlarni birlashtirib, markaziy qit'aga hujum qilishni rejalashtirgan. Va nihoyat ular Bakus imperiyasiga yoppasiga birlashib hujum qilishadi. 4 millionlik zaxira qo'shinlari nega kerakligini endi tushundim. Xuddi shunday. Lekin yana bir narsa bor. Rozelxaymga hujum qilingandan keyin bir taraflama qaror bilan elflarni markaziy qit'adan olib chiqib ketish bu 5 qit'a ittifoq shartlarini buzish hisoblanadi, shundaymi? Nima desam ekan? Ittifoqchi davlatlar o'rtasidagi nizo ular o'rnatgan yordam aloqalarini buzish uchundir. Bu aynan iblislar qiroli xohlagan narsa. Biz uning nog'orasiga o'ynay olmaymiz. Elf bo'ladimi, odamlarmi yoki dvarflar bo'ladimi, ular bizning ittifoqchilarimiz. Rozelxaymni qutqarish masalasi hamma narsaning kaliti. Hammani, shu jumladan o'z qirolligimizni ham.もしも子供に戻れたら斬新じゃない努力で限界突破一つでも何かが違えばここには来れなかったかもしれないなもう満体超安定不安はないわけがないけどみんなの簡単より僕だけの難しい害配られた角の生かし方が足が止まり方は選べないけど生き方は選べるぜまるでもない罰でもない三角でも四角でもないまだ名前のないその日々をもっと愛したい剣でもない盾でもない魔法でも夢でもないその輝きで僕を僕にしてくれてありがとう守りたいもう愛してるも好きも全部ここに生きること全部使おうここで生きていこうShunday bo'lsa ham, lekin markaziy qit'a 2 million mahluqqa qarshi tabiblarsiz qolgani aniq. Rozelxaymni qutqarish mumkin, lekin bu Gigamond imperiyasini halokat evaziga bo'lmasligi kerak. To'g'ri. Shuning uchun menda bular bor. Men bularni hammaga tarqataman. Bu nima? Shifo eliksiri. Bularning bittasi akademiya mashg'ulot maydonida keladigan hududdagi har bir askarning eshikisini menga tiklay oladi. Rostdanmi? Bu degani qariyb 3000 askarni davolay oladi degani-ku. Menda bulardan 600 mingta bor. Bu 100% kafolatlangan strategiya emas, lekin qit'ani himoya qiladigan askarlar uchun bosimni kamaytira oladi. Ha, albatta shunday bo'ladi. Bu ham sening chaqiruv kuchlaringdan birimi? Yo'q. Bu ham Rozelxaymda tayyorlangan yangi sehr turidagi shifobaxsh eliksirlar. O, elflarning eliksirimi? Janob Balin rost gapirdi. Bu haqiqatdan ham elflarning yangi ixtirosi bo'ladi. Malika Sofiya Lonna. Tabiblarimizni qaytarib olganimizni o'rnini to'ldirish uchun Rozelxaym ushbu shifo eliksirlarini markaziy qit'aga yetkazib beradi. Janob Balin, shundaymi? Xuddi shunday, Sofi. Ittifoq parchalanishi haqidagi xavotirni yo'qqa chiqarish uchun yetarli. Demak, biz Rozelxaymni qutqarib, markaziy qit'a mudofaasini mustahkamlaymiz va ittifoqni saqlab qola olamiz. Muvaffaqiyatli amalga oshirish iblislar qirolining barcha rejalarini barbod qiladi. Siz dohiysiz, janob Balin. Hammasi silliq ketishiga hech qanday kafolat yo'q. Kutilmagan vaziyatga tayyor turish kerak. Menga shunday tuyulyaptimi yoki rahbarimiz shunchalik aqllimi? Ha, u har doim daho bo'lgan. Meroruga dvarflar uchun 10 mingta shifo eliksirini beraman. Va o'zimning sehrli urug' eliksirimdan ham u MPni ham tiklaydi. Meroro sehr bilan golemlarni boshqara oladigan generaldir. Uning oldingi safda bo'lish ehtimoli juda katta. Oh, rahmat. Uni
Yo'limday foydalanaman. Lekin aprel oyida Bakus imperiyasiga borish rejamizni o'zgartirmaydi. Biz tezda iblislar armiyasini yo'q qilamiz va hayotsiz jamoa tez orada zindonlarga qaytishadi. To'g'ri. Men sizlarni Bakus imperiyasida kutib qolaman. Xavfsizlikni ta'minlash choralarini ko'rdim. Yo'qligimda Hamilton oilasi sizga g'amxo'rlik qiladi. Shuning uchun xavotir olmang. Aka, Jang maydonida o'zimni ko'rsatsam, yana zodagonlar qatoriga qaytaman. ammo jon taslim qilsangiz, buni ahamiyati qolmaydi. O'zingizni asrang. Uyga borganingda buni ber. Sizni tushundim. Albatta Vikontga yetadi. Rahmat. Xat jo'natyapsanmi? Ha, akam kabi. U qoldirib ketgan kundalik yodingdadir. Yomon holatga tayyor bo'lishni xohlayman. Tushunarli. Kechirasizlar do'stlar. Ishonchim komilki, biz beshovlonning urushga chaqirishimizga qirolning menga bo'lgan g'azabi sabab bo'lgan. Hammasiga men aybdorman. Qo'ysangchi, men urush peshonamizga yozilganiga allaqachon tan olib bo'lganman. Men ham Qolaversa, iblislar qurolini yengishni o'zing aytgansan. Qani ularni adabini beramiz. rahmat sizga, do'stlarim. Xullas, bizning vazifamiz qo'shin haqida razvedka ma'lumotlarini yig'ish, shunaqami? Keyin esa ularni ko'pini yo'q qilish. Xuddi shunday, Elli va Drago. Buni oson bo'lmasligini bilaman. Iltimos, odamlarga ko'rinmasdan qo'llab-quvvatlashga harakat qilinglar. Hammasi tushunarli. Ixtiyoringiz, xo'jayin Alen. Ularni hammasini jizg'anak qilamiz. Qirg'in barat boshlansin. Voy! Alen, Kuttirib qo'yganim uchun uzr. akademiyaga ajoyib yil bo'ldi. Xuddi vaqt uchgandek o'tib ketdi. Agar omadimiz kelsa, boshqa talabalarni urushdan saqlab qolgan bo'lamiz. Qani oldinga, vaziyatni o'zgartiramiz. Qani, olg'a. Aytgancha Sofiya, Rozin Xoyim qanday joy o'zi? Inson ekanligimizni bilib qolishsa muammo bo'lmaydimi? Menimcha shaharda yurganimizda hamma yopinchiq yopinib olgani bu yaxshi yo'l deb o'ylayman. Rozin Xoyim, tabiiy go'zallikka burkangan elflar poytaxti. U yerda ulkan olam daraxti joylashgan. Elflar boshqa xalqlarga nisbatan biroz mensimay muomala qilishlari mumkin. Ammo urushni yomon ko'radigan va tinchlikni sevadigan xalqmiz. Hozir asosan biz sokin port shahri hisoblanadigan Nest shahri tomon ketyapmiz. Ammo hozir iblislar quroli hujumi tufayli favqulodda boshpanaga aylangan. Umid qilamanki, oilangiz xavfsiz joyda. Men ham. Onamning kuchli tansoqchilari bor, u kishi yaxshi ekanligiga ishonchim komil. U yerda nima bo'layotganini bilmaganim uchun asabiylashyapman. Vaqtida yetib boramiz degan umiddaman. Ana! Nest shahri. Xudoga shukr, vayron bo'lmaganga o'xshaydi. Ha! Demak, bu yerga bosqinchilar hali yetib kelmagan. Tezroq ma'lumot to'plashimiz va oldingi safdagi elflarga yordam berishimiz kerak. Malika Sofiyalonna, biz sizni kuzatib qo'yish uchun keldik. Oqsoqollar kengashi sizni kutmoqda. Qanaqasiga? Bu nima ahvol? Qanday dahshat. Bularning barchasi urushdan qochib kelgan yaradorlarmi? Shunga o'xshaydi. Ularga tabiblar yetishmayapti. Askarlarni hisobga olmaganda qochqinlarning soni milliondan oshadi. Alen, bu odamlarga eliksirni yordami kerak. Shunday qilsak bo'ladi, lekin vaqt juda ziq. Avval oqsoqollar bilan uchrashish kerak. Ammo shunday qoldira olmaymiz. Xo'y, nega ikkiga bo'linmaymiz? Ha, yaxshi taklif. Uchrashuv tugaganda sizlarga xabar beraman. Kelishdik. Ruhoniy, navbat seniki. Minnatdorman. Malika Sofiyalonna keldilar. Buyrug'ingizga binoan chet eldan qaytib keldim. Oliy hazratlari, Malika Sofiyalonna, sizni ko'rganimdan xursandman. Qirolicha qayerda? Kechirasiz, biz uni o'zimiz bilan evakuatsiya qilishga urindik, lekin u hozir mudofaani ushlab turgan Tiamon shahrida qolib ketgan. Demak, u hali tirik ekan-da. Unchalik emas. Aloqa butunlay uzilgan.
Hozirda Tiamont shahri qulash arafasida kelib qolgan. Va keyingi navbat Nes shahri. Bo'lishi mumkin emas. Buni oldini olishga hali vaqtimiz bor. U kim bo'ldi? Axir bu odam bu yerda nima qilyapti? Shoshmang, uni sochlari qora ekan. Xuddi shunday. Janob Rozini aytgan xaloskor aynan shu kishi bo'ladi. Roziyaqayimni qutqarish uchun men bilan birga Ratash qiroligidan keldi. Ismim Allen. Bu yigit rostdan ham unga o'xshar ekan. Unday bo'lsa, Ser Allen, iltimos bizga qo'shiling. Shoshmang, avval qo'llaringizni davolay. Keragi yo'q, allaqachon bog'langan. Luktral, aytganni qil. Osmon ne'mati yo'qolgan a'zolarini ham davolay oladi. Bu aqlga sig'maydi. Senda elf eliksiri bormi? Qoyil, men ularni xuddi shunday o'ylashini xohlagandim. Savolimga javob bering. Bu yerda qancha yaralangan askarlar bor? Taxminan 100 mingta. Juda yaxshi. Bu elf eliksiri shahar maydonida keladigan hududdagi barcha odamlarning MP hamda HP larini tiklay olish xususiyatiga ega. Va ayni damda mening do'stlarim yaradorlarga yordam bermoqda. Lekin bizga ko'proq yordam kerak. Men sizlarga bulardan mingtasini beraman. Iltimos, ularni yaradorlarini davolashga ishlating. Bema'nilik. Senda mingtasi bo'lishi mumkin emas. Yo'q, men bu haqda umuman eshitmaganman. Luktral, bu rostdan ham elflar eliksiri. Janob Allenga quloq sol. Tushunarli, oliy hazratlari. Nima bo'lganda ham vaqtni boy bera olmaymiz. Mening guruhim darhol Tiamontga yo'l oladi. Lekin otlar qancha tez bo'lmasin, Tiamontgacha 3 oylik masofa. Bu masofa muammo bo'lmaydi. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan yana savollarim bor. Shuning uchun o'z vakilimni shu yerda qoldirib ketmoqchiman. Elli, Shu yerdaman. Poppa. Buni menga qo'yib bering, janob Allen. Bu ruhmi? Kechirasiz. Biz xo'jayinimiz Allenni ajoyib iste'dodi orqali chaqirilgan